Braziliyaning kiyim chiqaradigan firmalari Zika virusi tarqalgandan keyin homilador ayollarga g'amxo'rlik qila boshladi. Ular tikkan kiyimlarining matosi tarkibiga citronella o'simligidan qo'shilgan. И sabendo que existe uma nanotehnologiyani jardamında mikrokapsulani kezimiga qo'shsa bo'lorin biletilim. Anan maga oy keldi. Citronellani kiyim tigib jatqan kezimiga qo'shib ko'rili dedik. Citronella o'simligi tarkibida efir moyi bor. Undan qon soruvchilarni yo'q qilishda foydalansa bo'ladi. Bu o'simliklardan asosan chivin va hasharotlarni yo'q qilishda foydalanishadi. Tikuvchilarni yana bir maqsadi oz bo'lsa ham homiladorlar sog'lig'ini saqlashda o'z hissalarini qo'shishdir. Bu esa bo'lajak onalar uchun ancha foydali. Hasharotlarga qarshi ishlab chiqilgan kiyim dunyoning turli burchaklarida sotila boshladi.